Eldor Shomurodovning quruq seriyasi davom etadi. Puli yo'q Barsa kimni olmoqchi? Tottenham bugun kontent e'lon qiladi. Assalomu alaykum, millionlar o'yining ichki va tashqi tomonidagi bor gaplar bilan eng birinchilardan futbol olamiz. Eldor Shomurodovning quruq seriyasi qanchaga cho'zilmoqda? Mavsum avvalida Roma'ga borib qo'shilgan Eldor Shomurodov tezda Barsaning og'ziga tushdi. Biroq u anchadan beri muvaffaqiyatli harakat amalga oshirmayapti. Xo'sh, siz yulduzimizning quruq seriyasi qancha muddatdan beri davom etayotganidan xabardormisiz? Eldor 401 daqiqadan beri raqib darvozasiga yo'l topa olmayapti. Bunga klub va terma jamoa miqyosidagi uchrashuvlar kiradi. Ya'ni ligamiz so'nggi bor 5 sentyabr kuni Shvetsiyaga qarshi o'rtoqlik o'yinida Kristofer postini ishg'ol qilgan edi. Faqatgina klub tarkibida esa uning golsiz seriyasi 309 daqiqani tashkil etadi. 16 sentyabr kuni o'tkazilgan Sofiyaning CSKA jamoasiga qarshi bahsda Shomurodov o'zining hozircha so'nggi bo'lib turgan golni kiritgan. Umuman olganda vakilimiz joriy mavsum rasmiy bellashuvlarda o'z hisobiga bitta gol hamda 4 ta assist yozdirib qo'ydi. Eldor A seriyada 2 bor sheriklariga golni uzatma amalga oshirdi. Hozircha 11 turdan keyin uning hisobida gol yo'q. Yuqorida shunchaki statistikani e'tiboringizga havola etdik. Keyingi uchrashuvda Shomurodovdan samarali harakat kutib qolamiz, chunki boshqachasiga bu bo'rilar to'dasida jon saqlab qola olmaydi. Futbol ko'rib pul ishlash mumkin bo'lgan kompaniyaga o'ting. 100% bonuslar super kishbeklar sizni kutmoqda. Kompaniyaga o'tish yo'lagi kommentariyada. Puli yo'q Barsa qimmat o'yinchi olmoqchi. Barcelona qishki transferlar davrida Real Sociedad hujumchisi Aleksandr Isakni o'z tarkibiga qo'shib olmoqchi. Ma'lumki, ayni paytda kataloniyaliklar moliyaviy inqirozni boshdan o'tkazmoqda. Klubning qarzlari tinimsiz o'sib boryapti. Shu bois ko'pchilikni Barcelona o'zi rejalashtirgan transferlar qanday amalga oshirishi qiziqtiradi. Aleksandr Isakning Real Sociedad bilan amaldagi shartnomasi 2026 yilning 20-kechasiga davom etadi. Klub Shvetsiyalik hujumchini 40 million yevroga baholagan. 22 yoshli hujumchi joriy mavsumda 9 ta uchrashuvda 3 ta gol va jamoasining Ispaniya chempionatida 1-chi o'rinni egallab turishida munosib hissa qo'shmoqda. Tottenham bugun yangi bosh murabbiy nomini e'lon qiladi. Tottenham qoniqarsiz natijalar tufayli Nuno Santoni iste'foga chiqarib yubordi. Uning o'rniga tayinlanishi kutilayotgan Antonio Conte jamoa rahbariyati bilan muzokaralarni muvaffaqiyatli yakunlagan. Ma'lum bo'lishicha, italiyalik mutaxassis bugun rasman shporlar bosh murabbiy etib tayinlanadi. Shundan so'ng Conte londonliklar boshqaruvida payshanba kuni bo'lib o'tadigan Konferensiya Ligasi doirasida Vitesse klubiga qarshi bahsda debyut qiladi. Avvalroq tomonlar 2023 yilgacha mo'ljallangan shartnoma imzolashi va unda Conte 18,3 million euro ishlab topishi xabar berilgandi. 52 yoshli murabbiy avval ham APL'da ishlagan. Antoni londonliklarning boshqa bir jamoasi Chelsea bilan Premier Ligada oltin medallarga ega chiqqandi. Siz eng yaxshisiga loyiqsiz, joningiz sog' bo'lsin, o'zingizni ehtiyot qiling.